O'tgan vaqt mobaynida O'zbekistondagi eng ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan mavzulardan biri bu propiska. Davlat rahbari parlamentga murojaatnomasida propiska muammosini o'rtaga tashlab, fuqarolarimiz oyog'iga kishan bo'lyapti bu tizim degan fikrni bildirgandan so'ng, shuncha payt lavozimlarda o'tirgan u, lekin jim yurganlar uyg'onib qolib, ha, rostdan ham propiska bu diskriminatsiya, inson huquqlarining poymol etilishi o'zi aslida degan fikrlarni bildirib qoldi. Ungacha esa hamma jim edi. Prezidentimiz propiska masalasini tanqid qilgandan so'ng bu mavzuda yangiliklar ko'p bo'lyapti va o'zgarishlarni ham kutib qolyapmiz. Masalan, avvallari ko'pchilik tan oladigan mavzu haqida gapirgandik, propiska uchun uylanayotgan yigitlar ham topilayotgandi va ular propiskada qolish uchun bir yil yashab berayotgan edi. Undan keyin oila ajrashishlar soni ham ko'payayotgandi. Bundan tashqari mana shunga oid mavzular juda ko'p va umid qilamizki, tanqid qilinyapti, o'zgarishlar ham kutilgandek bo'ladi. 1-sentyabrdan boshlab nimalar o'zgaradi propiska tizimida? Endilikda respublikaning har qanday hududlarida doimiy ro'yxatga ega bo'lgan fuqarolar Toshkent shahridan xoh birlamchi bozor bo'lsin, xoh ikkilamchi bozor bo'lsin, uy-joy sotib olishlari mumkin bo'ladi. O'zgarishlar faqatgina bu emas. Ilgari fuqarolar qarindoshlarini faqat o'zlari yashayotgan uygagina ro'yxatga qo'ydira olgan bo'lsa, endi toshkentlik shaxs o'z nomidagi istalgan boshqa manzillarga ham 1- va 2-darajali qarindoshlarini qabul qilishi mumkin. Bunga ota-ona, farzand, nabira va buvilar kiradi. Buxoro viloyatidan Toshkent shahriga doimiy ro'yxatga turmoqchi bo'lsa, ilgarigi tartib bo'yicha birinchi galda doimiy ro'yxatga turgan manzildagi ichki ishlar organiga, ya'ni migratsiya xizmatiga borib, ariza bilan murojaat qilib, doimiy ro'yxatdan o'tishi kerak edi. Ro'yxatdan o'tish varaqasini olgandan keyin, shu orada parallel ravishda agar harbiy xizmatga majbur bo'lsa, mudofa ishlari bo'limiga borib, harbiy hisobdan yechilishi kerak edi va Toshkent shahriga kelgandan keyin doimiy ro'yxatga ruxsat olgandan keyin yana qaytib o'sha Toshkent shahridagi hududilik bo'yicha mudofa ishlari bo'limiga borib, harbiy hisobga turishi kerak edi. Undan keyingina unga Toshkent shahriga pasportiga hamda uy daftarlariga shtamp bosish usuli bilan doimiy ro'yxatdan o'tish rasmiylashtirib berilar edi. Shu yildan esa biror viloyatda yashovchi fuqaro uyiga borib, doimiy ro'yxatdan o'z nomini o'chirtirishi, harbiy hisobdan chiqishi kabi majburiyatlar ham olib tashlandi. Ya'ni fuqaro va xonadon egasi to'g'ridan-to'g'ri Toshkent shahridagi ichki ishlar organiga murojaat qiladi xolos. Shuning o'zi yetarli. Yugur-yugurlarsiz bir kunda ish hal. Faqat 1-sentyabrdan boshlab. Yana bir ma'lumot. 1-sentyabrdan boshlab pasportingizdagi doimiy ro'yxatdan o'tganlik haqidagi to'rtburchak shtampdan voz kechiladi. Ichki ishlar organlari xodimlari ana shu joyini tekshiradi-da. Propiskangiz qayerda, qayerda turasiz o'zi deb. Keyinchalik qanday bilishadi ular shtamp bo'lmasa? Ro'yxatga olish bilan bog'liq bo'lgan barcha davlat idoralarini elektron tizimlariga ulanadi. Keyinchalik borib, o'sha postlardagi statsionar yoki mobil qurilmalar orqali fuqaroni familiya ismini, ismi sharifini ko'rish bilan uni qaysi manzilda doimiy ro'yxatda turganligini ko'rish imkoniyati bo'ladi. Umuman hech qayerda ro'yxatda bo'lmagan, uchib ketgan, hisobda turmaydigan inson esa hech qanday muammosiz Toshkent shahri va viloyatlarda ro'yxatga turishi mumkin. Tilafruz Jo'rayeva, Davron Zufarov, Xojakbar Bahodirov, Markaziy studiya.